Assalomu alaykum. Mana standart ishlarimiz tayyor bo'ldi. Ishlarimiz bo'ylari 2,5, uzunligi 2 metr. Materiallar akril materialda, chekalari PVH, vakuum shanni, orqalari kafel, usti заводской. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi Andijon bo'ylab yetkazib berish, установка ichida 2 800 000 so'mga o'rnatib beramiz. Kimga shunaqa standart ishlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Joylar katta, kichik bo'lsa, joylarga qarab ham tayyorlab beramiz.